Do'stlar, biza yangilik qilishdan to'xtamaymiz. Agar mana shu videomiz 10 mingta layk yig'sa, 3 ta Damasimizni boshlang'ich to'lovsiz, hech qanaqa xarajatsiz chiqarib beramiz. Gazini bosinglar. Obunachilarimiz, sizlar uchun boshlang'ich to'lovi arzon bo'lgan Nexia 3 va Damazlarimizni tayyorlab qo'ydik. Hozirgi kunda bunaqa narxga topa olmaysiz. Juda ham qiyin bo'lib qolgan, chunki оценка larimiz tushgan. Boshlang'ich to'lovi 400 dollar. 11 ta viloyatga chiqarib beramiz. Salon holatlari ham juda ham yaxshi. Чехол, полик, антирадар, видеорегистратор lari bor. Damazimizlarimiz ana 2022 yil, boshlang'ich to'lovi 500 dollar bilan chiqarib beramiz. Oylik to'lovi 2 million 400 dan chiqadi. 2021 yil, oylik to'lovi 2 million 100 dan, boshlang'ich to'lovi 200 dollar. 2024, boshlang'ich to'lovi 800 dollar, oylik to'lovlari 2 million 600 dan chiqadi. 2023 yil, oylik to'lovi 2,5 million atrofida chiqadi, boshlang'ich to'lovi 200 dollar qilib beramiz. 2022, boshlang'ich to'lovi 200 dollar, oylik to'lovi 2 million 400 dan chiqadi. Do'stlar, kimga qiziq bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilib, to'liqroq ma'lumot olsanglar bo'ladi. Biz